Assalomu alaykum aziz qarindoshlar. Bugun 2021 yili 8 ayning 13 kuni juma. Bu hafta bir qancha cho'ng xabarlar bor, shularni yetkazib qo'yay sizlarga. Uniki birinchisi Xitoy davlati bu hafta ichida bir intayin cho'ng davlat darajadagi sharmandachilik qildi. Bu qanday ish desanglar, 8 2 kuni Xitoyniki xalq gazetiga bir cho'ng maqola chiqdi. Bu maqolada Shveysariyadagi bir biologiya olimi Amerikani virusning manbasini tekshirishni Xitoyga qarshi turishni siyosiy quroliga aylantirib oldi deb aybladi degan o'sha bir temada Xitoylik bir maqola e'lon qildi. Aslida nemish bo'pti desanglar, bu Wilson Edward degan bir odam Facebookda bir maqola e'lon qilgan deb shu maqolani tutib turib chiqqan ish bu. Uningda u maqolada bu shveysariyalik biologiya olimi Wilson Edwards'niki deyishicha, dunyo sayya tashkilotiniki o'ziga deyishicha, Amerika dunyo sayya tashkilotini qaytadan ratlab virus tajribaxonadan chiqmagan degan yakunni og'dirib tashlamoqchi bo'lyotidi degan mashta bir ideyani ilgari suribdi bu maqolada. Bu maqola Xitoyniki medialarda keng turda tarqaldi. 10 avgust kuni Shveysariyaniki Xitoydagi elchisi mushu ahvolga qarata to'rda bir maqola e'lon qildi. Bu maqolada bu xabarni butunlay yolg'on xabar deb e'lon qildi dasturida. Undan boshqa 3 nuqtani o'tirib qo'ydi. Uning birisi Shveysariya davlatida Wilson Edwards degan ismdagi bir grajdan yo'q. Bunday bir grajdan mavjud emas. Shveysariya davlatining bunday bir grajdan mavjud emas. İkincisi, biologiya sohasida mushundaq ismdagi bir avtor e'lon qilgan biror parcha ilmiy maqola yo'q. Bu ikkinchi nuqta. Shveysariya elchisiniki bayonotida o'tirib qo'yilgan narsa. Uchinchisi, aslidagi maqola e'lon qilingan Facebook hisobi 7 ayning 24 kuni ochilgan. Ya'ni bu yil 2021 yili 7 ayning 24 kuni ochilgan. Hamda hozirgacha shu bir maqoldan boshqa hech qanday narsa chiqmagan bu Facebook'qa. Ondan bu Facebook hisobining aran 3 do'sti bor ekan. 3 narsani dedi Ko'znaxondan. Ondan keyin Ko'znaxondan yana bir xuddi bir odam izlash e'lonidek bir narsani chiqardi. Uni nima desanglar, Edwards efendi, biz sizni izlaymiz. Dunyoning biror yerida bo'lsangiz, biz bilan aloqalashsangiz deb boshqa bir e'lon chiqardi. Buni bir qism kishilar odam izlash e'loni deb hajviy rasmlarni sizib buni e'lon qilibdi. Mushunaq bir cho'ng ish bo'ldi. Endi bu ishniki ahamiyati nima deganda, Xitoy mushunaq bir davlat darajasida turib, mushunaq Wilson Edwards degan bir odamni o'ydirib chiqarib, bu odamniki yolg'on Facebook'dan birini yasab, uningga o'z Xitoy davlatining o'z ideyasini tashkil qilgan maqoldan birini chiqarib, ondan keyin Shveysariyaning bir olimi mundaq dedi deb bu gaplarni o'tirib chiqarib, xalq gazeti va Xitoydagi boshqa cho'ng medialarga bu maqolani taqatganligi. Bu hozir pash bo'lib, Shveysariya hukumati Xitoyning yuziga qattiq qachatdan birini urdi. Mashina bilan Xitoy yana bir qatam sharmanda bo'ldi. Endi bizning xabarda bor. Yaqinda Xitoy o'z-o'zini sharmanda qildigan ishlarni ko'p qilyotdi. Hamma sohalarda burunmi biz Uyg'urlarning ishlarini desak, ancha tushunmaydi dunyo. Hozir xil ishindigan bo'ldi. Xitoyniki naqadar uchur kontrolligi bilan shug'ullanayotganligi, Xitoyning ishigini naqadar taqvatganligi, undan keyin naqadar to'xtamasdan dunyoga yolg'on so'zlab, aldamchilik qilib, mana saxtipazlik ishlarini o'tirish qilayotganligini dunyo nihoyatda zo'r darajada tunib yetdi hozir. Endi mana shu yo'nalishdagi yana bir cho'ng voqea. Bu Xitoy hukumati o'tirib chiqib qilgan butunlay o'ydirma bir voqea bo'lganligi uchun bu dunyoda nihoyatda cho'ng ta'sir qo'zg'adi. Endi bu haftada bo'lgan ikkinchi cho'ng ish xabarlarda Amerikada bir
bir iqtisodiy xamchot davlatniki xamchot haqida bir qonun loyihasini muzokara qilish tasdiqlash ishlari bo'lyotidi hozir. Bu pulniki miqdori intayin ko'p, 3,5 trilyon dollarlik bir plan bu. O'tgan hafta bizga hammamizga tunishib bo'lgan senator Rubio shu qonun loyihasiga yana bir moddani qo'shdi. Bu modda nima desanglar, Kubadagi internet tomlarining hammasini o'rib o'tib, Kuba xalqiniki o'zi xohlagancha erkinlik bilan to'rlarga chiqa olishini amalga oshirish. Mana bir moddani qo'shib, bu moddani Amerika senatori tasdiqlab bo'ldi hozir. Endi bu ishniki cho'ng qiymati bor. U nima desanglar, Kubadagi internet torlarining hammasini Xitoy yasagan. Ular hamma narsani Xitoydan olib ishlatyapti hozir. Agar Amerika Kubadagi internet torlarini o'rib etadigan bir qurolni vujudga keltirsa, buni Xitoyga mushakkil bo'ladi. Xitoydagi internet tomlarini hammasini o'rib tashlab, Xitoydagi fuqarolarniki to'rga erkin chiqishi amalga oshadi. Shu nuqtadan mashinaki zo'r qiymati bor. Agar Xitoydagi internet torlari o'rib etilsa, Uyg'urlarniki to'rlarga xohlagancha chiqa olishi imkoniyatiga ega bo'ladi. Albatta Xitoy bu jihatda Uyg'urlarga qarata alohida tadbirlarni qo'llanib bo'ldi. U nima desanglar, Uyg'urlarning telefonlarining hammasiga bir xil alohida appni qachilab, Uyg'urlar telefonda nima ish qilsa, hukumatga bu uchurlar berib turadigan bir holatni amalga oshirib bo'ldi hozir. Ashta boshqa Uyg'urlar yana u Kuba xalqidek erkinlikka erishamaslig'i mumkin, lekin hozirgidan ko'p yaxshilab ketadi deb qarash mumkin. Andaki bu haftadaki 3. cho'ng xabarimiz 11-slide chiqdi. Xitoydagi ichki jidal. Bu qatamqi jidal nereden keldi desanglar, Xitoyning tashqi ishlar ministri bilan Xitoyniki davlat mudofaa ministerligi, harbiy ministerligi bu ikki o'rinda yaqinda bir to'qinish bo'libdi. Hozir xabarlarda bor, Xitoy tashqi ishlar ministri shu g'arbga qarata Janlang Zhengse deb qo'ydi. Urushqoq bo'ra siyosatini qo'llanib, hamma damlarga til takkizib, hamma damlarga mush etib, oshtaq qilyotdi. Mush qotqa ishlarning ichida g'arbga tahdid qilayotgan ishlarmi bor, harbiy jihatdan. Xitoy tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi harbiy jihatdanmi tahdid qilyotdi. Yaqinda South China Morning Post degan bir gazeta bor, Janubiy Xitoy atganlik pochta gazeti degan. Şununla bir maqala chiqibdi. Bu maqalaniki pash qilishcha, yaqinda Xitoyniki harbiy generallari yoki davlat mudofaa ministerligi Xi Jinpingniki qishig'i berib, tashqi ishlar ministerligining ustidan arz qilganligi. Hamda agar tashqi ishlar ministerligi qalamqon gap qilib yurib, g'arb bilan urush qo'zg'ab qo'ysa, biz g'arbniki 8 davlatga qarshi urushga chiqmaymiz deganda gaplarni deganligi haqida bir xabar taqaldi. Bu xabarlar texi jazmlish bilanmidi. Buni kishilar biroz tekshirmoqchi bo'lib ekan, dastlabda bir maqola chiqibdi, keyin bu maqolani to'rdimi uchratgan o'xshaydi Xitoylar. Hozir tepilmaydi ekan deydi. Ishqilib, bir surkilish tashqi ishlar ministri bilan davlat mudofaa ministriga o'tirsa surkilish bo'lyotdi degan xabar chiqdi bu haftaning ichida. Uningdan boshqa yaqinda shu Xitoyniki medialarda Xitoyga osiylik qilib qochib chiqqan ikki general suhbat beryotdi. Xitoyniki hozirgi harbiy holati, ahvollari to'g'risida. Ularning deyishicha, Xitoy armiyasi, Xitoy generallariniki ruhiy holatida intayin ojizlik bor. Ularda iroda yo'q. Bo'libmi chet elliklarga, g'arb ellariga qarshi urush qilish jihatlarda asosan ularda unaqa ko'ngil yo'q, iroda yo'q deydi. Shu Jang Zemin vaqtidan boshlablamkin Xitoy davlati harbiylarga qaratami, o'zinglarni beqinglar deganda haq bir xil siyosatlarni yo'lga qo'ygan ekan, shuningdan bu harbiylar bay'ulimizda qog'alar o'xshash bay'ulimizda harbiylikni tashlab biroz savdo, korxonchilik qilib shug'ullanib degandek osh taraflarga behrab birilib ketganligi, uning ustiga Xitoydagi tangsizlik,
Xitoyniki boshliqlari o'zining bolalarini hammasini yaxshi yerga o'rlashtirib yoki chet elga chiqarib etib, qolganlarni bo'lsa, mustaq urush tayyorlab qilinglar deb tayyorlab qo'ygan bo'lgani uchun Xitoyning ichidagi iroda intayin sus, intayin chechilang'u. Agar hozir Xitoy g'arbliklarga urushib qolib qolsa, ularniki undaq aktivlik bilan urush qilib ketishi notayin degan gaplarni o'tirib chiqaryapti Xitoylar, Xitoy generallari. Endi bu gapga men o'tganda degandek bir xil tanqidiy pozitsiyaga qarashimiz kerak. Bular bu gapni chin haqiqiy ahvolni davotamdi yoki g'arbni bo'shanlashtirish uchun davotamni uqulolmaydi. Lekin mushtaq gaplar hozir chiqyapti. Endi mana bu o'tgan haftada bo'lgan yana bir ish, Xitoy bir kanadalik tutilgan bir kanadalikqa 11 yil nima turma jazosi berdi. Bu qandaqdir bir haqqoniy ish emas. Bu odamga nima Kanada uchun josuslik qildi degan gunohni otibdi. Hozir Kanadaning qo'lida Ming Manju degan bir Xitoy ayol bor. Bu ayol Xitoydagi Huawei degan shirkatniki qurg'uchisiniki qizi. Bu o'zimi ayni vaqtda Huawei'niki cho'ng boshlig'i, iqtisodiyotga mas'ul cho'ng boshliq. Buni nechining oldida Kanada tutib olgan. Amerikaniki iqtisodiyotni imroga qilish siyosatlariga xilof holda Iron bilan bir qism iqtisodiy munosabatlarni qilgan uchun bu yerni tutib olgan. Hamda Kanadadan bu ayolni Amerikaga qaytarib berishni talab qilib kelayotgan. Hozir Kanada mushu muzokara qilyapti, Amerikaga qaytaramizmi, qaytarmaymizmi degan ishni mushu paytga ulgurtib, Xitoy endi bir Kanadalikqa 11 yil kesim berib, shu orqali Kanadaga besim ishlatmoqchi bo'lyapti. Endi mushu Kanadalikqa 11 yillik kesim kesilgan mushu ishni qilayotgan kuni Beijing'deki 25 devletniki konsulxonasındaki amaldorlari Kanada konsulxonasiga kelib bu ahvolni naq maydondan ko'rdi. Bu 25 devletning ichidagi 21 devlet o'tgan yillardan shu Uyg'ur masalasida Birlashgan Davlatlar Tashkilotida ikkiga bo'linish bo'lgan vaqtida Uyg'urlarni qo'llagan davlatlar 21 davlat g'arbdagi taraqqiy topgan demokrat davlatlar. Buning endi 4 davlat qo'shilib jami 25 davlat. Bu ahvol nimani ko'rsatadi desa, hozir siyosiy analistlarning farzlaricha agar hozir Xitoy bilan Amerika urushib qolsa, mushu 25 davlatlarning hammasi Amerika bilan birga Xitoyga qarshi urush qiladi degan ko'z qarashlar bor. Shunga Xitoyniki xalqarodagi dushmani mayli harbiy jihatdan bo'lsin, siyosiy iqtisodiyatdan bo'lsin, kunga kengayib menyapti. Muhakkakten şu ötki hafta içinde namoyon bo'lgan bir ahvol, mush Kanadadagi bir odamniki 11 yil kesilishiga qarshi 25 davlat o'tirg'i chiqdi. Mushtaq bir xabar bo'ldi o'tgan haftada, shuni sizlarga deb qo'ygim keldi. Bu haftadagi 4-chi cho'ng xabar Xitoyda hozir Xitoyningki boshlang'ich maktablarida ingliz tili darsini evitib, uning o'rniga Xi Jinping ideyasi degan, Xi Jinping Seshang degan bir darsni majburiy dars qilib kirgizish haqida ishlar yo'lga qo'yildi demiş bir hafta ichida. Bu Xitoy uchun aytib bir cho'ng chekinish. Burun echvetish siyosati bo'yicha Xitoylarniki ingliz tili o'rganishini chin tutgan bo'lsa, hozir Xi Jinping endi bu tarix chaqini butunlay orqaga yondirib, Xitoyni Xitoyning ichiga sulab turib, o'ziniki butunlay o'ziga cho'qindigan bir millet qilib bitildirish uchun bularni hozir ingliz tili darsini evitib, buning o'rniga Xi Jinping Seshang degan, Xi Jinping ideyasi degan bir darsni majburiy dars qilib qo'shish ishini yo'l qo'yib turibdi. Endi bu ahvollardan ular xabar va kishilar hammasi biladi. Bu bir tarixiy chekinish Xitoy uchun. Uyg'urlar uchun qanday bo'ladi deganda, endi bu to'g'riliq nima deymiz, oldin o'lchamni qo'yib turib analiz qilish kerak va ishtiqli bir narsa bo'lmaydi. Bunga degan bu to'g'ri to'xtalishga vaqt yo'q. Meniki sizlarga mush ahvolni deb qo'ygim keldi. O'tgan hafta ichida bo'lgan yana bir cho'ng ish Xitoyniki har yili 8-oyda Beydayxida ochilgan bir yig'ini bor. Bu yig'inga Konyingni Xitoy rahbarlarining hammasi berib, Beydayxaga berib, 3 haftadan bir 3 kunmi yoki bir hafta mo'sh qilib, baştaroq aşağıda o'zaro uchrashib, paranglashib, keng ishlarni muzokara qilib, odam evitadigan, chiqarib etadigan rahbarlik organlaridan bu ishlarni muzokara qilib qaror qiladigan bir yig'inti.
Bu yığın bu yıl intayin naiti tön ovozda ochildi. Hech qanday cho'ng xabari yo'q ochildi. Yig'in tugab bo'lgandan keyin cho'ng xabar yo'q. Faqat chiqqan bir cho'ng xabar bor. U nima desanglar, bu yig'inda Xitoyniki 2020 yilidan 2025 yilgacha bo'lgan oraliqdagi yetakchi ideyasi, qaysi ishlarni qildiganligi haqidagi yetakchi ideyasi yozilgan bir qarorni ilib shuni o'tirib chiqarib e'lon qildi bular. Endi bu yetakchi ideyada ilgari surilgan narsalarning hammasi Xi Jinpingning plani. Xi Jinpingning plani. Ashta bo'g'ashqa aslida kilarjiliqi Xitoyniki Xitoy Kompartiyasiniki 20 qurultayi bor 2022 yili. Hozir endi shu qurultayda Xi Jinpingniki tushib ketish ehtimolligi cho'ng degan farazlar bor. Endi ma'fal chiqqandan keyin bir qism analizchilar qaraganda Xi Jinping kilarjiq tushmaydigan o'xshaydi. Hozir endi nimishqa degan chog'da ma plan 2020 yildan 2025 yilgacha plan agar kilarjiqqa Xi Jinping tushadigan ishib qolsa, bundaq bir qarorni hozir chiqolmaydi o'tirga degan planlar bor. Xi Jinping tushmaydigan o'xshaydi degan. Endi Uyg'urlar uchun Xi Jinpingning tushib ketishi nihoyatda cho'ng ahamiyatga ega. Men oldingi qatimlarda sizlarga degan, hozir Xi Jinpingning tushib ketish ehtimoligi bor, lekin Xitoy Kompartiyasiniki ag'dirish ehtimoligi ancha cho'ng emas deb. Endi hozir Uyg'urlar haqidagi cho'ng planning hammasini Xi Jinping o'tirib chiqayotganligi uchun bo'libmi Uyg'urlardagi 3dan 1 qismini o'ltirib, 3dan 1 qismini sulab, 3dan 1 qismini o'tir davrdagi kishilarning saviyasiga olib qo'yish yoki mashina odamlarga saviyasiga olib qo'yish ashta bir plani bo'lganligi uchun Xi Jinping taxtdan tushsa, mush jihatdagi bir qism siyosatlarda o'zgarish bo'lish imkoniyati bor. Xi Jinping tushmasa bunda imkoniyat bo'lmaydi. Shuning uchun bu ishniki Uyg'urlar uchun bo'lgan bu ishniki Uyg'urlarga ko'rsatgan ta'siri bek zo'r. Shunga bundan keyin bu ishlar qanday davomlashdi, bunga biz hammamiz diqqat qilish tegishlik. Endi bu hafta chiqqan 5-cho'ng xabar Litva Tayvanda bir ishxona qurishni qaror qildi. Buningga Xitoy intayin qattiq darajada norozilik bildirdi hamda Xitoy o'ziniki Litvadagi bosh elchisini yondirib akitib Litvaningmi Xitoydagi bosh elchisini akitishni talab qildi Xitoylar hozir. Xabarlarda bor, Litva o'zini bir kichik davlat, Shimoliy Yevropadagi kichik davlat. O'tganda men ularning uni gapini azroq qildim. Bu davlat kommunizmniki ziyniga uchrab ketgan. Ruslarning qo'lida 75% nüfusini olib qilib, eng oxiri mustaqil bo'lib chiqqan bir davlat. Ashta bo'g'ashqa Uyg'urlarning ishidimi qattiq listash chiqib kelayotgan davlat bu. Uyg'urlarning Xitoyniki Uyg'urlar qaratgan siyosatini irqiy qirg'inchilik va insoniyat ustida o'tkazgan jinoyat degan mushu qarorni olgan davlatlarning ichida birisi Litva bor endi. Shunga bular hozir Tayvanda ishxona ochib, Tayvan bilan xuddi bir diplomatik munosabat qurgandek ishlarni qilyotdi. Xitoy bo'lsa o'ziniki bosh elchisini akitib, Litvadan bu bosh elchilarni akitinglar degandek tadbirlarni qo'llandi. Lekin uningdan cho'ng yerga bora olmayotdi. Masalan, Xitoy Litva bilan diplomatik munosabatni uzimiz deyamayotdi. Sababi nima deganda, hozir Xitoy yolg'iz qilyotdi Yevropada. Agar mushtabiy ish qilib qo'ysa, Litvadagi yo'lni tutadiganlar ko'payib ketadi bundan keyin. Masalan, Xitoy bilan bo'lgan diplomatik munosabatni uzib, Tayvan bilan diplomatik munosabat o'rnatib degandek. Ashunday bir o'tning tutishib ketishini qo'rqib, ishini qilib qo'ydi. Bu burun Xitoy buni burun qilib boqqan ekan. Har qatim ba'zi bir davlatlardan norozi bo'lsa, o'zining elchisini akitdi ekan, dag'dug'liq holda e'lon qilib degandek. Lekin keyin asta jinjit yana olib qo'ydi ekan bu davlatga. Unda cho'ng ish qilolmay. Shunga bu qatim yana ashta qiladi deydi analizchilar. Mushtaq bir voqea bo'ldi. Endi oxirida sizlarga shu mustaqillik, ozodlik degan ikki hukm to'g'riliq kishilar so'zlab beray dedim. Yaqinda chet eldagi Uyg'ur jamoati ichida ikki ish yuz berdi. Uning birisi bir Avstraliyalik Uyg'ur bir qalam ismi bilan bir inglizcha maqola e'lon qildi. Bu maqolniki temisi mundaq aynan emas.
mustaqillik talab qilish Uyg'urlarniki siyosiy davosiga ziyonliq deganroq bir mazmunda bir maqola e'lon qildi. U kishiniki kimligi aniq bo'lmagan, hozir oldingi kunlari aniqladik, topdik deb rasmlarini chiqarib qo'yatdi. Men u jihatga ko'p to'xtalmayman. O maqolani ko'rgan vaqtimda hayron qolgandim. Ikki nuqtaga hayron qolgan. Birisi, bundaq maqolani bir g'arblik ziyoli tadqiqotchi yoki bir o'rin agar ular yozgan bo'lsa ancha ajablanarli bo'lmaydi. Uyg'urlar sizlar uchun maosh biroz urliq mundaq qilmanglar, osh ziyonliq desa. Hozir butun dunyo Uyg'urlarning beshiga kelgan irqiy qirg'inchilik va insoniyat ustidan yurgizilgan jinoyat, mushundaq bir fojiaga duch kelgan bir ahvolda butun dunyo diqqatini mushtaq bir cho'ng masalaga qaratayotgan bir ahvol ostida bir Uyg'urning chiqib Uyg'urlarniki mustaqil talab qilishi, ularniki davosiz ziyonliq degan gapni o'tirib chiqarishi, bu qandaq mantiqada turib bunday gapni deydi, men tushunamagan. Hayron qolgandim biroz. Shunda bir ish bo'ldi. Endi bu tunugungu deyman, tunugun uni oldiq kunisi. Uyg'urlardan ikkisi birlashib bir maqola e'lon qildi, bunga radiya berib. Uningki temisi aynan temisi emas, uniki asosiy mazmuni Uyg'urlar uchun mustaqillik Uyg'urlarniki erkinligiga kafolat qiladigan birdan bir yo'l degan mazmundagi maqola. Buniki bu mayli temisi olsun, mazmuni olsun, bu yetakchi ideya nihoyatda yaxshi. Men buni burumizda deb kelgan Xitoy mushu yig'inqi 5 yil ichida Xitoy bilan Uyg'urlarning bundan keyin birga yashamaydiganligini isbotladi. Agar Xitoy Uyg'urlar yana Xitoyning qulida qolib qolsa, Uyg'urlarniki haqiqiy ma'nodagi erkinlik erishish mumkin emas. Bo'libmi kam deganda bundan keyingi 50 yil Xitoy bilan Uyg'urlarniki birga yashashi mumkin emas. Uyg'urlarniki qalbi zidi zarda bo'lib ketdi Xitoyning qo'lida. Mushundaq bir cho'ng fojiaga qarata Xitoy fuqarolariniki ifodalagan maydonimi bu normal insonni intayin qattiq umidsizlantirdi. Bularda biz insonparvarlikni ko'rmadik. O axloq, bir narsalar qilib qolsin, bir normal insonparvarlikni ko'rmadik. Ashta bo'g'ashqa agar Uyg'urlar Xitoyning qo'lida turaversa, haqiqatan bu haqiqiy ma'nodagi erkinlikka erishamaydi bundan keyin. Shunga Uyg'urlar o'zi uchun haqiqiy ma'nodagi erkinlikni talab qilgan chaqda chuqum Xitoydan ayrilib yashashni talab qilish kerak. Bu birdan bir yo'l. Endi meyada mushtaq ishlarga qaysi so'zni ishlatamiz degan masala bor. Men bu vaqtda burun bir necha qatim degan shu bizaniki Facebook yoki ijtimoiy taratquv hisoblarimda mustaqillik so'zi bilan ozodlik so'zini qanday ishlatish to'g'riliq. Uyg'urlar mustaqillik so'zini bek ko'p ishlatadi. Uyg'urlarning ichida ham ishlatsa, amaliyotda ularning ko'z tutquni ozodlik, ashta bu boshqa cho'ng masala emas. Lekin xalqaro sahnaga chiqqan chog'da biz qaysi so'zni ishlatamiz degan narsaga nihoyatda diqqat qilishimiz kerak. Bu yerda mustaqillik degan so'z bilan ozodlik degan so'zningki intayin cho'ng farqi bor. Mustaqillik degan nima desanglar, bir davlatda 4-5 mundaq bir masalanga cho'ng millatlar yashab etib, uning ichidagi bir millat o'sha o'zi yashayotgan davlatdan mustaqillik talab qilib, zamindagi bir parchasini bo'lib olib, anadagi ayrilib chiqib, ayrim davlat qursa, bu mustaqil bo'lgan bo'ladi. Aslidagi davlatdan mustaqil bo'lgan bo'ladi. Lekin Uyg'urlarning ahvoli unday emas. Uyg'ur vatani besib olingan vatan. Uni Xitoylar besib olgan. Uni Manju davrida 1884-yilda bir qattam besib oldi. Andagi 1949-yili kommunist Xitoylar yana bir qattam besib oldi. Bu bir besib olingan zamin. Hozir Uyg'urlarning da'vo qilayotgani besib olingan zamin yoki mustamlika qilingan zamindan Xitoyni qo'llab chiqarib ozod bo'lish. Qandaqdir Xitoy zaminidagi bir parchasini ayirib elib mustaqil bo'lish emas. Shunga xalqaroda gap qilgan vaqtimizda biz imkon bor mustaqil bo'lish degan gapni ishlatmay, ozod bo'lish degan gapni ishlatishimiz kerak. Bo'lmasa logikalik jihatdan xato bo'ladi bu gap. To'g'ri bo'lmaydi. Lekin chet eldagi Uyg'urlar mustaqillik degan gap ishlatgan vaqtida ko'pincha ko'z tutquni ozodlik, ashta bu boshqa odatda ancha ko'p u gapdagi parvo qilib ketmayman normal ahvolda. Lekin mushtaq bir ahvolning borlig'ini
Hammamiz ko'nglimizni bilishimiz kerak. Meniki ma gapni deb qo'yishimni bir chong sabab bor. Agar xalqaro sahnada biz mustaqillik talab qilsak, nurg'un davlatlar qo'llamaydi bizni. Ozodlik talab qilsak, mustaqillikni qo'llamagan davlatlarning bir qismi ozodlikni qo'llashi mumkin. Sababi nima degan joyda bu yerda mustaqillik masalasi iyilik huquq masalasiga, zamin butunligi masalasiga bir taqiladi. Ashta boshqa bu jihatda iyilik huquqiga kafolat qilish, zamin butunligiga kafolat qilish jihatlarda xalqaro bir qism qonun siyosatlar bor. Şunu bu oturup düşüdü. Lekin sizin birisi besib olgan bo'lsa, o'zingizniki erkinligini, bir insondek yashash huquqini qo'lga keltirish uchun xalqarodan ozodlik talab qilsangiz, buni qo'llaydigan davlatlar, xalqlar ko'proq. Ashta bu olish uchun biz xalqaroda gapirgan vaqtimizda mustaqillik degan so'zning ustiga ozodlik degan gapni ishlataylik. Bu bizningki vatanniki ahvoliga mos keladi. Maqatimga chiqqan ikkinchi maqoldimi qanday qilib Xitoyniki Sharq Turkistonni besib olganligi, qanday qilib mustamlika ziminiga aylantirib qo'yganligi bular bayon qilinibdi. Ashta boshqa shuni ulablamkin ozodlikni o'tirib qo'ysak, Uyg'urlar agar bu Xitoyning qo'lidan ozod qilinmasa, haqiqiy ma'nodagi erkinlikka erishamaydi. Uyg'urlarning bunidagi Xitoylar bilan birga yashashi mumkin emas deb. Bunday ideyani o'tirib qo'ysak, bu noiti aqlga muvofiq logikaga tushadi, xalqaro siyosatlarga biroz mos keladi. Shunga men bu gapni deb qo'ydim. Endi eng oxirida yaqinda Germaniyadagi Habibullah Abdumid inimiz men bilan aloqalashgan. Bu inimiz bir qancha yil oldida bir tarixiy roman yozib ekan. Uning ismi Yo'l degan roman, ikki qismliq. Men bilgan Betsani deb birman deb unutib qoldim, tayyorlab qo'ymabdiman. Buningda shu bizniki Memtimin Buğra qatorliq milliy liderlarimiz burunqi ashlarniki ahvollarini bir tarixiy roman shaklida yozib chiqibdi. Habibullah inimizniki burun bir qism maqolalarni o'qigan men, naydi qalimi yaxshi. Endi bu kitobdan meniki ismini qilishga bilgan men bu videoga chiqishdan burun telefon qilib olmay qoldim. Habibullah inimizni. Mening bilishimcha bu kitobdan 500 donadek besilibdi. Lekin tarqatilmabdi hozirga qadar, ancha tarqalmabdi. Buning bir chong sababi virusning sababi bilan hozir o'zingiz bilasizlar, yaqinqi 2 yilning mobaynida mana shu yangidan besilgan kitoblarni tarqatish ishlari aytdi qiyin to'xtab ketdi hozir. Bu birisi bor. Ikkinchisi hozir men o'tgan haftada dedim, Uyg'urlar hozir biz intayin ig'ir azob oqibat ichida yashayapmiz. Vatandagi irqiy qirg'inchilikning kuchib menishi, oilamizdagilarga aloqalashamasligimiz, mushtarlarning tufaylidan bizningki psixikimizda hozir ig'ir darajada o'zgarish bo'ldi. Odam bir qism kitoblarni faqatlam noiti rahat yashayotgan joyda o'qig'isi keladi. Noiti rahat, bakchong g'amlar yo'q vaqtlarda o'qig'isi keladi. Hozirgidek bir fojia ish qilib qolgan joyda kishilarniki bir qism kitoblarni o'qig'isi kelmaydi. Ko'pincha vaqtlarda ko'pincha kitoblarni meniki ahvolim shundoq, meniki butun vaqtim qanday qilgan joyda hozir ularning beshiga kelgan zulmni to'xtalaymiz degan ish ustilamkin. Meniki har kunisi bir necha soat besib o'tirib kitob o'qig'idek holatim yo'q meniki hozir. Ashta bu boshqa qarindoshlarim ashta o'ylayapman. Lekin mashina haydab ketib yoki bir yerga menib ketib berib ovozli asarlar bo'lsa anglasak bo'ladi, anglag'imiz keladi uni boshqa ish qilmagan vaqtlarimizda. Ashta bu Habibullah inimizniki bir orzusi bor ekan bo'lsa, bu kitobni ovozli o'qib, ovozli asar taqdim bo'lsak deb. Menga avval qildi, buni deb qo'ygim keldi. Mashni o'qib turadigan qarindoshlar bo'lsa, men bilan aloqalashsanglar, undan keyin men bilaman bir qancha qarindoshlarimizniki ovozli asar torbatlari bor. Sizlarmi men bilan aloqalashsanglar, buni maktabni qabul qilishni xohlasanglar, bu kitobni ovozli qilib şey qo'yib qo'ysak, xohlagan qarindoshlar anlab boqqan bo'lsa. Bulundu. Bugungi deydiganlarim mushunchalik. Kelar hafta ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr, xo'sh, Allohga omonat.